Vaalaykum assalom. Siz salomatmisiz? Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q. Avvalambor, bugungi qarshi olgan yoshingiz Allohimizga suyukli banda, Rasulimizga chin ummat bo'lgan shukronalik ayyom tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Allohim inom etgan har bir kuningiz fayzu barakatga to'la bo'lsin. Kaftingizni ochib so'ragan barcha ezgu niyatlaringiz, go'zal istaklaringizga Allohim sizni yetkazsin, ilohim. Ayni damda tabriklar va qutlovlar loyihasi "Kutilmagan qo'ng'iroqlar" dasturi orqali siz bilan muloqotda bo'lib turibmiz. Aynan bugun yaqin bir insoningiz sizga atalgan tabriknomalarni, go'zal dil izhorlarni biz orqali sizga yetkazishni niyat qilgan ekanlar. Nima deb o'ylaysiz? Mana shunday iliq niyatlarni qay bir yaqin insoningiz bizni loyihamizga siz uchun yo'llagan bo'lishlari mumkin? Bilmasam. Taxminlaringiz bormi? Taxminni ko'p, endi aniq aytolmayman. Sizni hurmat qilguvchi, ardoqlaguvchi, yaxshi ko'rguvchi shogirdlaringiz nomidan Sevinchxon siz uchun dilnomalarni yo'llab qolgan ekanlar. Ijozat bersangiz, ularni sizga o'qib eshittirsam. Ayting. Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonim, qadrli insonim. Ilm nuri ila hayot yo'llarimizni yoritgan mehribon ustozim. Sizni bugungi qarshi olgan tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz bilan chin qalbimizdan samimiy muborakbod etamiz. Sizga yaratgan Robbim Rahmonimdan eng go'zal, eng chiroyli tilaklarni tilab qolamiz. Ilohim, umri joningiz uzun, tani joningiz sog' salomat bo'lsin. Umringizga, rizqingizga Allohim fayz va barakatlar bersin. Fayzli, barakatli kunlaringiz safi bundan-da ko'p, bundan-da ziyoda bo'lsin. Robbim Rahmonim doimo sizni o'zi sevgan, o'zi suygan bandalari qatorida siylasin, ardoqlasin. Alloh uyingizga nur, qalbingizga huzur, ishlaringizga omad ato aylayversin. Bundan-da go'zal yoshlarni qarshi oling, ilohim. Hayot yo'llaringiz nurlarga to'lsin. Umringiz so'ngigacha g'amlar eshik qoqmasin, ilohim. Biz yaqinlar, shogirdlaringiz baxtiga sog' salomat bo'ling. Rahmat. Biz uchun qilgan mehnatlaringiz, bergan bilimlaringiz uchun Allohim sizni ikki dunyo saodati bilan siylasin. Ilohim, farzand ne'matlaringizni baxt u kamolini ko'rib, piru badavlat bo'lib yuring. Umra, haj safarlariga bormoqlikni, Baytullohni tavof aylab, Makka yu Madinani ziyorat qilmoqlikni Allohim nasib ro'za aylasin. Boringizga shukronalarim bo'lsin. Mehrli ko'zlaringiz yoshlar ko'rmasin. Baxtdan yuraklaringiz shodon kuylasin. Hayot deb atalmish go'zal dunyoda ustozim, sizni Alloh asrasin. Deya mana shunday go'zal nomalarni yo'llab qolgan ekanlar. Rahmat. Biz ham mana shunday ajoyib tilaklarga qo'shilgan holda yuzlardan oshib, minglar bilan yuzlashib yuring deymiz. Hamisha shogirdlaringiz, yaqin insonlaringiz, farzandlaringiz ardog'ida yurmoqlikdan charchamang deymiz. Ayyomlar yana bir bora muborak bo'lsin. Salomat bo'ling. Bugun ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshi ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizdan. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. G'am kelsa boshingiz chinordek bo'lsin, quvonchdan qaddingiz minordek bo'lsin. Do'stlarning bag'ridan ayrilmay sira, yaqinlar siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, Yaratgan asrasin sizni iloyim. Sevingim, seviling bo'lib chin sirdosh. Baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Happy.